Men 2 minut bo'ldi, hozir tavba qildim. Подписка bosib yuborsang, yangi profil. Nima o'ranib olding? Hozir bittasini Подписка bosinglar. ro'mol o'rashdan o'ynadim. Rahmat. Hamma yangi profilim подписка bosinglar, друзья ga qo'shaman. Kim подписка bossa. Ro'mol kimga yarashar? Qo'shaman. O'shandan o'ynadim. Necha kunga? Hoy, yo'q, ya kimga Подписка yarashar ekan? bosinglar, yangi profilim Yarashar друзья ga ekan. qo'shaman. Menga ham Подписка ro'mol bossa. yarashadi dedim. Plyusni bosinglar, plyusni, plyusni akalar, plyusni bosib yuboringlar. Iltimos, akalar, yangi Odamlarga profilim. shuncha pulni maqtab, o'zidan ketgani uchun ham xalq yozib bersa bo'ladi. Xavotir olmanglar, o'rgatib qo'yaman. Hoji akam yaxshimi? Sardorni o'zi kimi, so'zi kim? Hoji ham shu. Layk bosinglar, layk bosinglar. Nima deysan, Guli? Iltimos, ekranga Hoji akam yaxshi ekanmi? Yarashib oladi ertaga ular. Yarashsa yarashar, похуй manga. Guli, manga ведущий lar нахуй, erkagi ham boshqasi ham. Men bilan chiroyli salomonlik qilib, hurmatimni qilganlar kerak edi. Xalqim bilanman, to'g'risi, xalqdan foyda. Sardoriga ham, boshqasiga ham qo'yib qo'yganim bor. Подписка bosib yuboringlar menga, iltimos, layk bosinglar, bolalar, layk. Akalar, layk bosinglar. Like. Ana, bugun ochdim, bugun ana ochib oldim bu profilni. Profiliga друзья tashlanglar, qizlar, bolalar. Подписка mana plyusda bosinglar, bosib Sevarajalab, друзья ga qo'shaman. Друзья ga qo'shaman, kim подписка olganim yo'q, tashlasa. Jalab. Ami o'tmay qolgan bo'lsa, men efirimda qo'toq oqtar deganim yo'q, jalab. Hozir bittasi bilan ro'mol o'rashdan o'ynadik. Jalab. Hamma layk bossin. Ami o'tmay qolgan, turishingni qara. Nechta qo'toqni so'rab, so'rab kelib meni efirimda. E, jalab. Bitta gul, bitta gul, bitta gul kimda bor? E, xoramdan bo'lgan sevara jalab. Aka, друзья ga qo'shyapman sizni. Aka, Sen ham bitta qachon tug'asan, punchik bilan bu urib bering, hammasi aka. seni Kepkam so'raydi. punchik bilan urib bering. Karim. Amir aka. Sen ham tug'ormading. Hamma подписка tashlasin. 2x ta uraylik. Hoji akam nima ko'rgani boramiz. Hoji akam gul olib boradi senga. Akalar, 2x ta urib yuboringlar. 5x. Bu saxar oshib o'lib bo'lmasa agar. Ya balkim qaragin. Ya 5x. Guli Shunaqa o'zini o'zi bo'lyapti. ushlab beryapti u bola. PR qilaman deb. Ertaga полный oilasini kartasi tekshiriladi. Значит, Sardorni nimalari, pullari boshqa joyga tushyapti ekan. Yo'q, qara. Balkim Sardor ram bilar, Punchik ham PR yo'qmi? hoji ham Punchik, bilar. punchik bolalar. PR bas.